Yusuf Davron'un brodarımız brodarımız deyip de ben düşünmüyorum. Ben. Zolalim mubinde bosa, açık adaşkan bosa, zalalatta bosa. Bu senin kanaka brodarın boladı bu açık adaşkan adam. Şu yerini mi hazım kılamıyorum ben. Açık adaşkan bosa, zalalatta bosa. Senin brodarın bosa. Özü açık zalalattaki brodarların tanıyım ben. Trump açık zalalatta. Ben bunun hiç hem şüphe kımıyım. Şu brodarın. Putin gap sen bilen bir kıl. Açık zalalatta, brotherin. Şu brotherlerin tanıyım ben. Lekin biz yem brother de etkeninge düşünmeyip ben de. Biz brotherin mas mı seni? Eğer nereki brotherlerinden Keyin aytyapti ki, o'sha birodarim Mahmud Abdulmo'min birodar deb gapirgan joyini ochiq adashgan odam seni qanday birodaring bo'ladi deyapti. Keyin so'zining davomida 14-chi tuhmat Putin birodaring seni deyapti. 15-chi tuhmat Trump birodaring seni deyapti. Bizni ham birodar deyayotganingga tushunmayapman deyapti. Biz seni birodaring emasmiz deyapti. Agar narigi birodarlaringdan voz kechmasang biz seni birodaring emasmiz deyapti. O'zi aslo sizni birodar deb tilga olgan paytda sizni musulmonligingizni e'tiborga olib birodar deganmiz. U sizni birodar deyish faxr emas, bu or bu. Sizni birodar qilish bu or. Lekin sizni mo'minligingizni e'tiborga olib turib o'sha yerda birodar deyilgan. Chiqib turib dalillar bermaysizlarmi? Tuhmat qilmasdan dedinglar, chiqib turib chiroyli gap bilan dalil qilib berildi. Shunga javob qilib turib, javobingiz bo'lsa, chiroyli suratda fahsh so'zlarni og'zingizga olmasdan, tuhmatlar qilmasdan javob bersangiz bo'lardi-ku. Sizni birodaringiz emasmiz deyapti. Sizni ja birodarimiz deb turib biza faxrlanayotgan joyimiz yo'q. Or qiladi sizga bilan birodar bo'lgan odam, mana bu tuhmatlaringizni ko'rgan odam. Xullas 14-chi tuhmat Putin seni birodaring deyapti. 15-chi tuhmat Trump seni birodaring deyapti. Buni isbotlang. Hozir Putin bilan Trumpni menga birodar qilish uchun yo meni kofirligimni isbotlashingiz kerak. Yo Putin bilan Trumpni musulmonligini isbotlashingiz kerak. Yo uchinchi ehtimol men mo'min, ular kofir bo'la turib, ular bilan birodar bo'lib birga yurib, birga til biriktirib yurganlarni isbotlashingiz kerak. Shu uchta narsaning birini isbotlamasangiz, siz ochiq tuhmat qilyapsiz hozir. 16-chi tuhmat Putinning gapi bilan bir xil gap, faqat u arabcha bilan o'qib ziynatlayapti dedi. Sal o'xshatib tuhmat qilingda. Qarang, men birinchidan arabcha gap gapirgan bo'lsam, shu olimlarning gapidan naql qilib gapirganman. Olimlarning gapidan. Men o'zimni gapimni arabcha qilib aytmaganman. Lekin arabcha aytgan so'zlarim yo oyat, yo hadis, yo birovni naqli. Olimlarning naqli. Mabodo o'sha naql siz aytgandek Putinning gapi bilan bir xil bo'lsa, o'sha olimning gapi bo'ladi. U Putin bilan bir xil chiqqan. Meni gapim bo'lmaydi u. Isbotlangda buni. Bu nima degan bu? O'zingiz aytgandek beti yo'qlik deyapsiz, uyatsizlik deyapti, hayo qilmaysanmi, Allohdan qo'rqmaysanmi deyapsiz. Ha, shu gaplar o'zingizga tushadi-ku. Yo'q narsani yolg'ondan bor deyish bu ochiq fosiqlik. Hamma mazhabda fosiqlik deyapti. Yolg'ondan yasamagan kitobni yasadi deyish bu endi nima ekan? Bu hukmni o'zingizga qo'yamiz. Va mana bu yoqdagi tuhmatlaringiz ham ayni mana shunga tushadi.